Milliy gvardiyadan Kristian Ro'zmetovmi? Ertaga ko'chada birortasidan koronavirus yuqtirib olsangizda, uyga kirib oila a'zolaringizga tarqatsangiz nima bo'ladi? Kezar tochsimon virus, millat tanlamas iblis, siz unga bo'lmay muxlis. Iltimos, uyda qoling. Iltimos, uyda qoling. Taqib maxsus niqobni. Iltimos, maskangizni to'g'rilab taqib oling. Sirdosh aylab kitobni. Haq bilib shu xitobni. Iltimos, uyda qoling. Chay solib turgan daqab. Ko'cha kezmoqdan ninab. Iltimos, hurmatli fuqaro, sizni sog'lig'ingiz yurtimizga, oila a'zolaringizga kerak. Uyda qoling. Tofat bo'lguncha dam. Iltimos, uyda qoling. Bo'lmangiz buncha loqayt. Keldim o'zni sinar payt. Soqolmoq uchun millat. Iltimos, uyda qoling. O'zini yakkalash tartibiga o'tganmiz hozir. Hammaga tushuntira oldim-a? Marhamat. Aziz mehribon xalqim, jonim xalqim, jon xalqim, iltimos uyda qoling. Iltimos uyda qoling. Iltimos uyda qoling. O'tib ketar xavf xatar, albat quchgaymiz zafar, ammo siz unga qadar iltimos uyda qoling. Iltimos uyda qoling. İltimos uyda qoling.